E, Ey, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Ey, sal qoldi urib olarding. Mashinangni sotib ham to'lolmaysan, ko'rmayapsanmi? E, ol deyapman senga. Turishingni qara. E, turishingga sani, sanda qala o'zi. Ko'payib ketdi. Olyapman. Спутники найдены. Mashina menga yoqdi. Necha pul qilib berasizlar mashinani? Mashinaning egalari uni bola. Shular bilan gaplashaverasiz aka. Bizga qarashli aka. Odamni minib olgan mashinasiga, kiyib olgan kiyimiga qarab baho bermay uyalib qolasiz. Mashina keladigan bo'lsa, bu mashinani sizga 18 mingga beramiz. 18 ming deng. 3000 dollar naqd pulim bor. Qolganini variantga qilib bera olasizlarmi? O'zi 3000 pulingiz bor ekan. 3000 pulga bir yaxshi Matiz qilib beramiz. Aka bo'lmasam bolalar puli chiqsa kelaman, a? Salomat bo'lasiz. Kerilmagan kuni yo'q, butun ichki kiyimi yo'q, bir so'mi yo'q, boyvachcha.